Xurshid Davron she'ri ona tilim. Kelib ketdi necha dunyolar, kuldi hayot, yig'ladi o'lim. Sen deb qurbon bo'ldi bobolar, ular ketdi sen qolding tilim. Belanchaging uzra koshg'aring, kuylab o'tdi qadim navoni. Va navqiron yaproqlaringga dil qonini berdi Navoiy. Samarqanddan Bobur ketarkan, dilda bo'g'ib hasratsa shuni. Olib ketdi ona yurtidan turkiy tilim birgina seni. Ammo dushman o'ldirgan botir, tirilgandek yana qasosga. Mangu borsan va mangu qodir, to'ldirmoqqa yerni ovozga. Vatan uchun baxsh etib jonni, kechib olov kirib daryoga. Farzandlaring to'kkan har qonni, shimirding sen o'xshab giyohga. Ona tilim, omon bo'l mangu, sen borsanki men ham o'lmayman. Tildan qolsam seni oybekday, men ko'zlarim bilan so'ylayman. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun bilan barcha yurtdoshlarimizni chin qalbdan muborakbod etaman.